Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida Lacetti do'konga kelib urildi. Bu haqda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi. Qayd etilishicha, 3-sentyabr kuni soat 16:20 Mundiyon mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi Zarafshon traktining o'ng qirg'og'i 4R48 avtomobil yo'lining 98-kilometrida haydovchi Lacetti avtomashinasini Kattaminkadan yo'nalishida boshqarib kelib, yo'lning o'ng qiya burilish joyida tezligi yuqori bo'lganligi sababli oziq-ovqat do'koniga kelib urilgan. Oqibatda do'kon ichida bo'lgan bir nafar fuqaro tan jarohati olib, tuman tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Dastlabki surishtiruv ishlari boshlanganligi ma'lum qilindi.